Keting, sizga ehtiyojim yo'q. Sevib bo'ldim siz o'limni. Yana 1000 yil yashasangiz ham tushunmaysiz mening ko'nglimni. Kutmang, sizga bermayman ortiq umrimning bir lahzasini ham. Yuragimni yulib tashlayman, azoblarga topaman chidam. Hech his yo'q, yashab ketaman. Sizdan yorug', sizdan balandroq. Nasib ekan so'ngsiz o'limni tirik murda bilan ko'tarmoq. Qoldirmoqqa urinmang illo, boqmang ilhaq, intiq g'amangiz, menga behad yolg'on tuyular ishqqa o'xshab ketgan tamangiz. Nima qilay? Shunday ayolman, tabiatan va yoki dildan sevsam juda qattiq sevaman ruhim, jismim, vujudim bilan. Nomingizga qo'shilib o'sdim, har kun, har tun mahrum va badar, men sizniki bo'lib yashadim bilsangiz to shu kunga qadar. Ammo bildim, siz butkul boshqa buloqdirsiz, sokin va beg'am. Aylamaysiz bir kun aytmay. Poyingizda suzsab o'lsam ham. Yo'q, bu ishqni ko'tara olmaysiz. Sizni ezar, tahqir va taqiq. Bu dunyoda eng go'zal sevgi hamisha xor, mahkum, mustahiq. Keting, sizga ehtiyojim yo'q. Sevsam, endi sevmam o'limni. Yana 1000 yil yashasangiz ham tushunmaysiz afsus ko'nglim.